Dilam bazam bobo. Yo, bana usta bu. Qani, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Muncha ko'psizlar. Qani, kattalaringiz kim? Gruppa sal o'zim. Kattalaringiz ham kichkina yosh ekanlar. Tamam, bacham. Xo'sh, qani? Nima ish qilish kerak? Ya, nima ish qilish kerak, qarang, a. Pianinamiz bor, o'shani cholib berish kerak. Qo'shiqchi ekansizlar, ha? Keyin har kun ko'proq ovqat qilib qo'yamiz, o'shani yeyishga odam yetmayapti, o'shanga yeb berish kerak. Ya, ishlash kerakda, ya. Nima qilasizlar boshqa? Ya, usta deb chaqirganmiz, kiring qani? Ya. Kiringlar aka. Ya, shashar. Dada, bu stola ham tuppoymi, nima kun? Ha, butun tupoyga o'xshayapti. Usta bu, звание si ko'tarildi, Buxoroga ishlagani keldi. Endi zo'r usta bo'lgandan keyin ko'tariladi-da. Buxoroliklar zo'r haq beradi deb eshitganman, ha? Ha. Boshlang usta oldinga. Boshlaymiz. Usta bu, Labay. menga qarang. Ha. Ey, bolalar ko'ryapsiz? Ha. 2 litrli kolaga o'xshar ekan. Bular намёк bilan boshlab ishni. Ya, indama qani, indama. Bor, olib kel. Ko'l olib kelayin. Cho'p. Azamat, yomon ko'p ish-ku. Ota, yerda dumaloqligi bor-ku, tarvuzga o'xshar ekan. Tarvuzga? Ha. Ha. Ye. Tarvuz deydi. Chop, olib kel qani, olib kel qani, bir ishlash qiziq menga. Olib kel qani. Usta bu, bu g'ishtlarni bor-ku, раствор bilan terishimiz kerak. O'tgan safargidek yumalab ketmasin bu. Ha, shundan. Gapni eshit-da. Bu Zokir jo'rangni bor-ku, Damasidagi самбуфер bor-ku. O'zuncha qavunga o'xshar ekan, ha? Ha, qavunga o'xshaydi. O, endi qavun deydi bunga qarang. Olib kelaymi? Shoshma. Ey, ustalar. Mana banan borku, bir nimalarga o'xshaydi. Hamma narsaga o'xshashi kerakmi? Mana shu bananni olib, maymun chechak qilib biror nima, ha? Azamat, bu buxoroliklar haqiqatdan ham haq berar ekan, e? Maymun chechakmi yo po'stini oldim, yaxshi ketadi endi.